Biznesde şahsi brendini kuruş şart mı? Ya şahsi brendsiz ham biznes qilib ketaveramiz mi? Xo'p, agar ijtimoiy tarmoqqa rivojlanmagan davrgacha oladigan bo'lsangiz, shartmas deb aytgan bo'lardim. Nega? Chunki ijtimoiy tarmoq yo'q edi. Hamma, ya'ni katta boylar, katta biznes qiladiganlar tinch qulog'im, och qornim tinch qiladi. Qora qozon qaynoq otdimi desa, o'sha million topadigan yerimiz el qatori deb qo'yishardi. Kelgi. Cho'ponlik kiyib olib. Shunaqa. Hozir zamon sal o'zgardi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlar ko'paygandan keyin insonlar bitta biznesini inson bilan linkovat qilishni boshladi. Ya'ni inson bilan link qilinyapti. Masalan, Murod aka nazarni xolasangiz, Murod building bilan linkovat qildi. Nega? Chunki insonning qadriyati bilan biznes bog'liq bo'ldi. Chunki ijtimoiy tarmoq kimniki Murod Nazarov bo'lgani uchun, uni qadriyati uchun, u uy qurayotganda sifatli qurishini insonga nisbatan oladigan bo'lib qolishdi. Shaxsiy brendi borli bizneslar ko'proq rivojlanadi, chem shaxsiy brendi yo'lidan ko'ra. Tez rivojlanadi. Bunga asosiy sabab ijtimoiy tarmoqda. Chunki reklamalar ham hozir bannerlarga ega osilmayapti o'zi. Ayat deydi, Instagramda qo'yargan deydi, ko'proq insonga yetib boradi deydi. Shuvasmi? Nega? Chunki ijtimoiy tarmoq shaxsiy brendni ko'tarishga harakat qildi. Aynan. Bu mening fikrim, mana ana shaxsiy fikrim, lekin boshqa insonlar bor, yo umid lucha shaxsiy brendga anaqa qilmagan, o'sha haligi eski yo'nalishda qotganlar ham bor, i ularni ham noto'g'ri deb men aslida. Ya'ni ularni ham yo'nalishligi bor, o'zligini qadriyatlari, o'zligini anaqaligi bor. Ivan o'zi asli, masalan, 100% noto'g'ri deb aytolmayman, lekin kelajak shaxsiy brend bilan rivojlanadi, tezroq rivojlanadi, chem unga qaraganda.